Salom do'stlar. Dunyoda har kuni turli xil voqealar sodir bo'ladi va ulardan ba'zilari kameraga yozib olinadi. Aynan hozir men sizlarga kameraga tasvirga olingan turli xil voqealarni namoyish etamanki, agar buni tasvirga olishmaganda siz bunga ishonmagan bo'lardingiz. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Ha, aytgancha, video boshlanishidan oldin do'stona like bosishni unutmang. Ushbu vaqtdan foydalangan o'g'ri qizning sumkasini o'g'irlashga qaror qildi. Lekin hayot uni tezda jazoladi. Shuning uchun hech qachon o'g'rilik qilmaslik kerak. Farsaj 2 filmini ko'rganmisiz? Bu undan-da zo'r. Men ko'rgan eng zo'r o'g'rilik. Ular yo'l bo'ylab ketayotgan yuk mashina ustidan bir qo'yni o'g'irlashdi. Agar hind filmlari doimo montaj bo'lsa, unda real hayotdan olingan bu kadrlarni qanday izohlaysiz? Bu yigit oldingi videodagi politsiyachi uchun qasos olishga qaror qildi, lekin bu maymunlarga yoqmadi. O'ylaymanki, bu lahzaga izoh kerak emas. Bu kit go'zal qizlarga e'tibor qaratmoqchi edi. Bu kit esa biroz o'yinga berilib, yaqin atrofda suzayotgan qizni yutib yuborishiga oz qoldi. Yaxshiyamki kit uni bir necha soniyadan keyin og'zidan chiqarib yubordi. Avstraliyada yashaganingizda baliq tutishning o'zi yetarli emas. Siz boshqa hayvonlarga bu sizning balig'ingiz ekanligini isbotlashingiz kerak bo'ladi. Ana bo'lmasam, bu nima ekanligini biladiganlar bormi? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Dahshat, u shunchaki sigirni olib, kichkina mashinasiga solib, o'g'irlab ketadi. Qiz yoga bilan shug'ullanayotgan edi, lekin birdaniga echki bolalari yugurib kelib, o'ynashni xohlashdi. Sizlar naqadar ajoyib juftliksizlar. Voye. Uning do'stlari maymunni ovqatlantirmaguncha u qizni qo'yib yubormadi. Juda aqlli, a? U buni qanday bajarayotganiga qarang. O'z ishining haqiqiy ustasi. Yugurish yo'lakchasida yugurishga ulgurmagan, ish joyida yugurish mumkin. Juda yaxshi fikr, lekin. Qoyil, kimdir mushukni pochta orqali yuborishga qaror qilibdi. Yaxshiyamki uni qutqarishdi.
odamlar muzlab qolgan ko'l yonidan o'tib ketayotganda, u yerda suv ichida azob chekayotgan itni ko'rishdi. Tashqarida havo juda sovuq bo'lishiga qaramay, bu erkak kiyimlarini yechib, suv ichiga kirib itni qutqaradi. Odamlar ulkan to'lqinni ko'rish uchun qirg'oqqa kelishdi, lekin mana nima sodir bo'ldi. Bu ikki yigit ishdan erta ketmoqchi bo'lishdi, lekin ularning xo'jayini hamma narsani oldindan bilib oldi va ayni shu payt bu qizning qilgan ishiga qarang. Bu yigit toshbaqani o'ziga bunchalik yaqin ushlamasligi kerak edi. Hammani hayratda qoldirgan g'ayrioddiy qurt. Bu ayol ko'ylagini yiqitib qo'ydi. Uni olmoqchi bo'lganida balkondan pastga yiqildi. Yaxshiyamki u birinchi qavatda yashaydi. Shuning uchun jiddiy zarar ko'rmadi. Bu ayol qayergadir shoshilib chiqib, mashinasini qo'l tormoziga qo'yishni unutgan. Eh, yana shu sayyohlar, jonga tegdilaring-ku. Uxlashimga xalaqit bermasliklari uchun birontasini yutib yuborish kerak. Lekin yaxshiyamki men odam yemayman. Ushbu to'yda kutilmaganda agar bu boy bochkaga kirib ketmaganida qiziqarli bayram bo'lardi. Agar sichqon sizning hamomingizga joylashib qolgan bo'lsa, unda endi bu sizning hamomingiz emas. Va bu hikoya yigit uchun qanday tugaganini hammamiz yaxshi bilamiz. Bu ayol dron yordamida nag'ma qilib, rasmga tushmoqchi edi va kutilmaganda agarda sizga ushbu video yoqsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mana, eskalatorda qanday yurmaslik kerak haqida dars. Kutilmaganda liftda sodir bo'lgan g'alati voqea.